Lekin ha, yo sen nima do'stsan, tuhmat qolsin. Ben munofiq emasman deb shallaqlik qildingiz kecha. Nimaga bugun hozir mana fosh bo'lib turasiz? Shallaqlik bo'ladi. Abroki, shallaqlik qildingiz kecha. Xafa bo'lmang. Samimiy gap aytaman, yuragimdan aytaman. Meni bilyapsizmi? Ben hozir sizga dushmanlik qilmayapman hali ham. Siz shuni bilyapsiz, aqlingiz yetyapti. Barno menga dushman bo'ldi. Chunki men sizga telefon qildim. Olmayapsiz, olmaganingiz uchun. Uxlab qolmadim. Menga qarang. Abror aka, men sizga kecha aytdim shu gapni. Qilmang, Abror aka, men sizga dushman emasman, haliyam do'stman. Agar hozir men hozir bitta menga qarang, Abror aka, bunaqa gapni tushunyapman, bo'ldi. Men xato qilyapman, lekin seni gapirmadim sansan. Menga naprivat. Naprivat kimni nimadir o'ylashi mani. Men faqat Malikaga menga tuhmat qilmang dedim. Boshqalarga nima desiz deyavering. Men sizga aytamanki, menga bu yoqda boshqacha gapni gapirib, yaqqa o'tib, Zaynabni bloklayotganingizda Zaynabga boshqa gapni gapirib o'tirmang. Qarang, Abror aka, o'sha narsa keyin yaxshi ish bo'lmaydi dedim, to'g'rimi? Agar qo'lingizdan kelsa, mard bo'ling deb to'g'risini ayting, ayb menda deb ayting. Agar qo'lingizdan kelmasa, menga chaplamang dedim, to'g'rimi? Nima deysiz u? Anu nima urvini nol, dunyo qarashini nol deysiz, o'shalardan ham pastda turibsiz. Sizni gapirishga hozir anaqa yo'q. Uyali, men sizni zo'rg'a sizlayapman hozir. Meni ko'rgansiz. Sizga nisbatan nohaqlik bo'lganda meni ko'rgansiz mana. Meni hech kim to'xtata olmagan. Men uxlamaganman, kechasi kunduz uxlamaganman. Nimaga o'sha ishni menga qo'yasiz endi? Sizga qilganingizda, sizga botganda, Abror aka, nima uchun meni aldayapsiz? Men qo'rqdim undan tarqatvorishidan. Va menga qarang, erkak kishisiz, mard bo'ling. O'sha rahmatlar bilan sammanga bordim-ku, nimaga siz qo'rqib turib, bitta Zaynabdan qo'rqib turib, meni bunaqa tikib yuboryapsiz? Nimaga? Men xato qildim. Senga qaraymi, bo'ldi, senga xato qildim, men xato qildim. Seni tikkanimga yana qaytib aytayman. Senga qaraymi, bo'ldi. Qancha qildim siz? Buni bilasiz siz buni? Lekin qanaqa qilib menga agar siz shu ishni qiladigan bo'lsangiz, men sizni meni просто так hech kim to'xtata olmaydi. Siz yoningizda o'tgan hech kim to'xtata olmaganda, sizga qarshi chiqadigan bo'lsa, men hech kim to'xtata olmaydi. Lekin agar men sizga dushman bo'lgan taqdirimda, agar men sizga dushman bo'lgan taqdirimda ham anu iplos podli ishlar bilan anu men u odam deb hisoblamayman degan odamlarim bor-ku, noto'g'ri yo'lda, ular noto'g'ri yo'lda adashganlar deb biladigan odamlarim. O'sha odamlarim bilan do'st bo'la olmayman sizga qarshi chiqish uchun. Men bitta o'zimni kuchim yetadi. Sizni joyingizga sindirib o'tkazib qo'yishga bitta o'zim mardlarcha sizni qila olmayman shu ishni. Meni qilmang. Meni dushman qilmang o'zingizga. Xohlamayman. Tushunyapsizmi? Xohlamayman. Nima uchun? Men sizni hazrat shogirdlari yoki bu ilm ahli deb emas. O'sha betta unaqa emas. Qachondir men siz uchun do'st bo'lganman? Teskari dushman bo'lishni xohlamayman. Qachondir men siz uchun haqiqiy chin ko'ngildan jonini beradigan do'st bo'lganman sizga. Shunaqa do'st bo'lgan insonimga bir kun emas, bir kun kelib dushman bo'lib qolishni xohlamayman. O'shaning uchun qilmayman. Atak siz oldingizda meni oldimda sizni hech narsa qilmayman. Hamma postimni screenshot qilishadi. Hamma postimni. Vallohi iltimos menga zarar yetkazma. Siz menga nima povod beryapsiz shu narsaga? Men sizni 3 kundan beri aytyapman. Zaynabni menga gapirgan yomon gaplariga javob ham qaytarmadim. Men senga aytyapman. Hozir yo'q, javob qaytarma. Menga javob qaytarma. Seni sanligini bilmaydi u. Biladi. Siz nima do'stsiz? Nimaga unaqa do'stsiz? Abror aka, bo'ldi qiling davomla. Bilishimcha bilmaydi. Nimaga bilmaydi do'st? Bo'ldi. Bo'ldi, stop qiling. Hop. Chunki men yo'q deganman, sanmas deganman. Menga qarang, demak, kutingiz ochib yolg'onchilik qilibsiz unga ham. Unga ham yolg'on gapirgan. Samimiy bo'ling, yolg'onchi bo'lmang. Aytgansiz, musulmon odam yolg'onchi bo'lmaydi. To'g'ri deb. Druziyamni qabul qilganda deysiz, to'g'rimi? Nimaga ketidan buna qolsa yana? Nimaga? Nima kecha uyda qilgan shallaqni xotiningiz oldida qildingiz, oqibatini ko'rdingizda nima bo'lganini? Xotiningiz oldida karlayotgandingiz, menga o'zingizni tepaga qo'yib, meni pastga qo'yib, oxir bari bildi-ku, uyingiz to'polon bo'ldi. Idish tovoqlarni sindirib to'polon qilib tashladi malika. Men yana shu yerda hozir. Menga qarang, Abror aka, xohlamayman. Siz pravilni odamsiz, nepravilni qanaqa men sizni hal qilmayman, siz to'g'rilamayman odamlarni. Meni o'zimni to'g'rilaydigan qancha ishim bor. O'zimni o'zim to'g'rilaydigan qancha kamchiligim, qancha nuqsonim bor. Faqat menga nisbatan bunaqa ish qilmaydi deyapman. Men xato qildim. Senga qaraymi, bo'ldi. Senga xato qildim. Men xato qildim. Senga qaraymi, bo'ldi. Men xato ish qildim kecha. Kecha emas. Doimiy ravishda, ko'pdan beri. Menga yomonlik qilma, barmoq.
etmez. Ben sizge yomollik kımasligim uçun mani uzumdan çıkar mı? Ben getir mi? Mani eşdeyim. Mani nomusumun üstüde eşdeyim de olma. O azizde uçurayım. Mani aldı olsuz. Yine siz o yüz bina sohbet fikirişi olma. Şuna kabir cahilim çıkıp sizi bir yomol kurup durgen kolatım diyem. Yine yeti olma ki. Abra oraya ki. Belkim. Aşk odam. De. Hatta bir bitti doğru gibi yaparlarla. Tan olarla. Tan oluş mu bilas. Mani kod denerse. Ya ben aldamadım. Ya ona kamaz deyip durun adam ders çıkıladı şu işini. Adam içinden sıkılış gereği notor iş kıyandı. Tam oluş gereği de boynu oluş gereği. Ben notor iş kıldım diyeyim ben sana. Notor iş kıldım var mı? Ben sana aldadım. Aldamayın dedi. Kımayın şu işi kımayın deyip keçip bir depreşat kısın. Tuhmet olsan ona kış kımayım ben bunu ufak amasından deyip iki karış dilim mi kıldım de. Bu düşe sana etken şeyini kıp koy boy mudur bu şey. Çiz gereği ben ge. Yok kıbılma gelmedim işin o. Kim kıldıyız? Ben hata kıldım sen işit. Yok hata kıldım. Sen etken gel kulağımda durdu. Hop ben sana blok kılamam dedim. Blok kıl etken telefonla o gelim yok. Facebook'ta yine aldı olsun. Yine aldı olsun. Kuros mu bana? Ben gireyim. Avru ki ben size yine yapayım. Pırdık rüzgat kılama işte. Yok ben size işitmeyim mi? Ben gireyim. Yolun işitke tabım yok. Böyle sodat mı? Siz bile bir kıl sarılı sodat bile. Böyle ovaz izi uçurayım. Böyle stop. Ben yapıramam bitti. Yolun yapizi, ucuzga okşaga yolun çile yap. Yunus Usmanova, otarçılık kılıp yürüyen işin eşek oğruligiden pas. Aslıdır. Bu şer'i mizanda et yapman. Hohlasan, hohlagen cöyde bunu ispatlar diremen şer'i nuhtayı nazarla. Ben seni koça tilinge, yani otarçılarında içindeki mizaninge tüpürüp koygenim. Tüpürüp koygenim. Uşa sohbetteyim ettim ben. Yulduz Usmonova to'g'risi da gapirgan gapimni orasida qo'pol muomala bo'lib ketganligi va gapimning oqibatida Yulduz Usmonovaning faoliyatidan tashqari shaxsiyatiga haqoratomiz ba'zi gaplar bo'lib ketganligi mana ko'p suhbatlarda boshqalarda yozuvlarda ko'rinyapti. Men bir erkak sifatida o'sha shaxsiyatiga tegib ketadigan gaplar uchun uzr so'rayman. Yulduz Usmonova, mana hozir u suhbatda sansirab gapirgandim. Endi o'sha sansirab gapirganligim ham haqorat sifatida talqin qilinmasligi uchun o'sha sansirab gapirganim uchun ham uzr so'rayman. Uzr so'rayman. Uzr so'rayman. Uzr so'rayman. Uzr so'rayman.